Samarqand ishqa mana bir kishi yuramiz. Aka Samarqandmi? Anjanga aka? Samarqandga borasan. Kam yurishing, aka qo'yvaring. Ey, kam. Kam bitta odam olaman, ketaman. Oldi bosh, oldida konsertda mana shu muzikachilar eshitib ketasan. Oldimga tush. Yur. Aka kelishmadi-ku. Ukam, orqadagilar 150 ming olgan emas. Sen 120 ming ber, orqadagilar bilmasin, bo'ldimi? Yo'q, ey, qimmat. Ha, benzinni narxi oshdi. Ey, sizga gazob yotibdi, aka. Qisib o'tiring. Samarqand ishtixo yuramiz, Samarqand. Aka, to'ldim deyotingiz, odamingiz qani? Ha, to'lganman, ikkitasi tualetda, bittasi yo'lda kelyapti. Samarqand 3 kishi ketamiz. A, brat, ketaylik, soat 4 soat bo'ldi, aka. Odam ham zerikib ketdi-ku. Qalam shuni orqaga o'tib olgan, bitta operatsiya bo'lgan, kredit kelib qoldi. Oldiga o'tirsin. Qanaqa operatsiya? Soppa sog' aka. Aytib bo'lmaydigan joyda operatsiya bo'lgan. Uyingizga tashlab qo'yaman. Tush, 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 tush. Ko'tarasizmi aka? Xullas, ukalarim menga Navoiyga kamplik odam chiqdi, shuna sheringga o'tganlaring, sherigim tashlab qo'yadi sizlarni. Nima qilganingiz aka? Qarochi sizlarni layla qo'yardim. Kishlaring, pashon.